Barchaga xayrli kech, kutilgan, sog'inilgan. Orzular ushalgan oqshomga xush kelibsiz. Assalomu alaykum, uzoq yaqindan tashrif buyurgan aziz, hurmati baland mehmonlar, barchangizni xush ko'rdik. Aziz mehmonlar, qadrli do'stlar, o'tib borayotgan har bir lahza siz u bizni bugungi oqshom qahramonlarining tashrifi sari yaqinlashtirmoqda. Kechamizning chin ma'nodagi baxtiyor juftligi, shahzodasi va malikasi Asalbek va Sharofatxon ayni daqiqalarda sizning huzuringizga kirib kelish uchun taraddud ko'rishmoqda. Orzu, baxt, sadoqat va muhabbat mamlakatdan tashrif buyurayotgan elchilarni munosib ehtirom ko'rsatib, o'rningizdan tik turgan holda yoqimli tabassum bilan guldiroz qarsaklar bilan qarshi olishingizni iltimos qilamiz. Negadir qarsaklar eshitilmayapti. Yanada balandroq ohangda. Barcha-barchamizga to'ylar muborak bo'lsin. A'lo kayfiyat oqshom davomida hech kimni tark etmasin. Marhamat, hurmat va ehtirom bilan bugungi oqshomimizni haqiqiy sababchilarni kutib olsak. Bayramona bezatilgan saroy, orzu va havasga burkangan shohona sharqona dasturxon, uning atrofida jam bo'lgan eng sara va qadrli mehmonlar va albatta o'z taxtirvonidan o'rnaganlab ko'zlarni quvontirish kulgurgan oqshom qahramonlari, kelin va kuyov, bir so'z bilan aytganda bugungi shodiyonani boshlash uchun hamma narsa taxt. Yana bir bora assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, poytaxtimiz mehmonlari, tantanali kechamizning qadri baland ishtirokchilari, barchangizni shahrimizning nufuzli va muhtasham Yakkasaroy restorani asosiy tantanalar zalida qarshilayotganimizdan benihoya baxtiyormiz. To'ppa to'g'ri ta'kidlab o'tingiz. Davron, bir narsani ahamiyat bering. Mehmonlarimiz juda ham fayzli. Eng asosiysi bizni sevishgan ikki qalbimiz. Bugungi oqshom haqiqiy sababchilari baxtli. Baxtingizga ko'z tegmasin. Yana bir marta barchangizga xayrli oqshom deymiz va kelin bilan kuyovimizga assalomu alaykum deymiz. Baxt qasriga qo'ygan qadamingiz muborak bo'lsin. Bugun 22 may 2024 yil. Bunday chiroyli sanani barchamiz eslab qolamiz. Bunday baxtli sanani barchamiz eslab qolamiz. Barchamiz qalbimizda eng go'zal va eng chiroyli tilaklar ila bugun shu qoshonaga tashrif buyurgan ekanmiz. Ilohim, xonadon egalari, bugungi to'y egalarini barcha niyatlari amalga oshsin. Barchamizga to'ylar muborak bo'lsin. Asalbek, Sharofatxon, bir-biringizga bergan ahdingiz muborak bo'lsin. Bugun yaqinlar davrasida miriqib nishonlaydiganingiz baxtingiz muborak bo'lsin. Oila saltanat sarhadlariga qo'ygan dastlabki qadamlaringiz qutlug' kelishidan umidvormiz. Bugun davramizdagi barcha mehmonlarimiz, qolaversa san'atimizning ko'zga ko'ringan ijodkorlari sizga hayotingizdagi eng unutilmas, eng yorqin oqshomni hadya etishga va'da bermoqdalar. Umidzoda guruh tomonidan e'tiboringizga havola etilgan O'zbegim navolari, karnay surnay sadolari esa o'yin kulgini, to'yu tomoshani boshlash mumkinligini ko'rsatishini ekan, siz azizlarimiz, barcha mehmonlarimiz tomoningizdan kelin va kuyovlarimizga hozirning o'zida taqdim etiladigan guldiroz qarsaklar sadosi ostida to'y oqshomini ochiq deya e'lon qilamiz. Nazarimizda yoshlarimizga atalgan qarsaklar salmog'i bundan ancha jonliroq, ancha jarangliroq bo'lishi kerak edi. Qo'linglar bo'sh bo'lsa, chalinglar qarsaklarni yoshlarimizga atalgan eng go'zal tilaklar ifodasi bu. Zero oldinda sizu bizni chiroyli qo'shiqlar, go'zal raqslar, ajoyib tomoshalar, bir so'z bilan aytganda unutilmas yorqin kecha kutmoqda. Haqiqatan ham bugun haqiqiy yulduzlar yog'dusi bo'ladi. Hurmatli mehmonlar, Yakkasaroy restoranining mohir oshpazlari siz uchun bugun eng mazali taomlarni dasturxonga tortiq qildilar. Barchangizga yoqimli ishtaha tilagan holda biz fayzli oqshomimizni ochiq deya e'lon qilamiz va barchangizga a'lo kayfiyat tilaymiz. Haqiqatan ham va eng yorug' tilaklar hamrohligida bugungi oqshomning bali dasturiga start berish arafasidamiz. Zero bugun oqshom mobaynida kelin va kuyovlarimizning sof va beg'ubor muhabbatlarini madh etadigan tarannum qiluvchi taronalar bir talay va barcha mehmonlarimizga hozirgina hurmatli hamkasbim ta'kidlab o'tganlaridek yoqimli ishtaha onlarini tilagan holda kechamizning asosiy qismiga murojaat etishga kirishamiz.
Келин хазыр бадий сахнамызге кечамызни мезбон санаткорлары шохона гурухына таклиф етсек хамда рақсыда сіз үчүн чарохс рақс ансамбли хамда шохона бүгүнгү кечамызни мезбон санаткорлары. Барчангизге мароқли хордиқонларны сагынамыз. Нафақат келин ва кюйларыңызга балки юртымыздын абройли e'tiborli ikki oilasi vakillariga bugungi shodiyona muborak bo'lsin. Diqqatingiz markazida shohona vokal cholg'u ansambli kuylaydi. Marhamat. Charos raqs ansambli ijodkorlariga guldiroq qarsaklaringiz salosi ostirib o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz va umid qilamizki, bugun mehmonlarimiz ham professional raqs ustalaridan aslo qolishmoqchi emaslar va bir necha daqiqalardan so'ng kelin va kuyovlarimizga atalgan eng yorug' beg'ubor tilaklarni o'yin kulgilari orqali raqslari qanotida izhor etishadi. Boshqacha bo'lishi mumkin ham emas, zero mehmonlarimiz nazarimda bugun stol atrofida o'tkazib yuborsa bo'ladigan oqshom emasligini yaxshi his etib ulgurdilar. Juda ham yaxshi bilishadi va bizning mehmonlarimiz aynan shunga tayyorlanib kelishgan. Bilasizmi, bizni oqshomimizning yana bir kichkina shahzodasi bor, hurmatli hamkasbim. Bizni toy bolamiz hozir mana shu yerda biz bilan birgalikda bu fayzli oqshomda sherik bo'lib, haqiqiy kichkintoy shahzoda bo'lyaptilar. Ularni tabriklashga esa hozir estradamizning yorqin yulduzi tashrif buyurganlar. Muhammad Ali, kichkintoyimiz, kichkina shahzodamiz, ota-onangiz rohatingizni ko'rsinlar. Sunnat to'yi muborak bo'lsin, ilohim. Sizning ham nikoh to'yingizda birga bo'lishni Alloh nasib roza aylasin. Xalqimizning ko'p asrlik go'zal urf-odat lardan biri sunnat to'yi marosimining bosh qahramoni bugun to'y bolalik zavqi yushkuhini o'zida to'laligicha his etayotgan kechamizning jajji shahzodasi Muhammad Alina guldiroq qarsaklaringiz sadosi ostida muborakbod etgan holda to'y bolalar haqida kuylangan eng go'zal qo'shiqlardan birining muallifini davramizga chorlash arafasidamiz. E'tiboringiz markazda O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ravshan Komilov kuylaydilar. Olqishlaringiz sadosi ostida albatta, marhamat. Biz mana shu raqslar fonida mehmonlarimizdan yanada faollikni kutib qolgan bo'lardik. Ilk daqiqalardan aksariyat mehmonlarimiz badiiy maydonda ko'rinish berishga ulgurishdi va hozircha tomosha bilan cheklanayotgan mehmonlarimizni ham ularning safida ko'rishni juda istagan bo'lardik. Har qalay biz bugun muzeyda yoki konsertda emasmiz. Ko'rayotganlaringizdan zavqlanish tuyg'usidan tashqari mana shu voqealarda shaxsan ishtirok etish imkoniyatiga egasiz. Bilasizmi Davron, bizning mehmonlarimiz tomoshabin emasligiga men ularni mana shu ostona xatlab kirishlaridanoq bilganman. Sababi hozir Yakkasaroy mohir oshpazlari shunaqangi mazali taom tortiq qilishgan dasturxonga ular mazza qilib ovqatdan tanovul qilib olishyapti. Raqsni mana shu davrada ko'rib o'zimiz hayron qolamiz. Raqs ustalari havas qilishadi hatto. Demak, kechki tanovulni maromiga yetkazishga ulgurgan bo'lsangiz, barchangizni munis onalarimiz, mehribon opa-singillarimiz, qolaversa yoshlar auditoriyasi vakillari, hurmatli kuyovimizning zabardast do'stlari yo'q oqshom kelinchagining latofatga boy dugonalarini raqs maydonida ko'rishdan umidvormiz. Zero davramizga o'zbek estradasining, milliy va zamonaviy estradasining yorqin va jozibaga boy vakilasi, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Ziyoda tashrif buyurmoqdalar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist davramizga fayzi bilan, yoqimli ovozi bilan tashrif buyurgan ijodkor Ziyodaga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Oqshom esa mana shunday ko'tarinki kayfiyatda davom etadi azizlar. Raqsga tushgan hurmatli mehmonlarimiz go'zal opa-singil va xolajon ammalarga alohida tashakkur izhor etamiz. Men aytdim-ku, mazza qilib raqsga tushib hali raqs san'atiga dars berishadi mehmonlarimiz deb to'g'ri aytgan ekanmanmi? Va ayni chog'da mazza qilib miriqib raqsga tushishga ulgurgan mehmonlarimizdan o'z joylariga unchalik ham shoshilmasliklarini so'ramoqchimiz. Zero davramizga eng go'zal tilaklari, eng raqsbob qo'shiqlari hamrohligida Surxon san'at maktabining eng yorqin namoyandalaridan biri tashrif buyurish arafasidalar. O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hosila xonim Rahimovani guldiroq qarsaklaringiz sadosi ostida taklif etamiz. Marhamat. Yaxshi kayfiyat ulashni yaxshi ko'radigan, yaxshi biladigan ijodkor, O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist Hosila xonim Rahimovaga o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Davron,
Пайтам пайдаланып, мана шундай чиройли, файзли оқшомни, фарзандни дунёга келтириб, уни воёга етқизиб, чиройли тарбия берган онажонларимизни, падра бузургворларимизни табрикламоқчиман. Аслбек, Шарофатхон, сизларни онажонларингиз, Дилдора онажон, Гулором онажонларни мана шундай файзли оқшом билан чин қалбимиздан табриклаймиз. Фарзанд тўйи муборак бўлсин. Илоҳим, бувижонларимиз 22 май 2025-й бир бувижонимизни қўлларига бир чақалоқ, иккинчи бувижонимизни қўлларига иккинчи чақалоқни алла болам дея Худо табриклар билан кунни қарши орсин илоҳим. Энг гўзал тилакларингизга фаришталар омин десин. Бугун кечамизнинг қаҳрамонлари, ҳурматли келин ва кувларимиз учун ҳаётлардаги энг унутилмас кун висол кечаси бахт оқшоми эканлиги ҳақида кўп бора сўз юртдик, лекин улар қатори, улар билан баробар yoshlarimizning eng qadrdon, eng mehribon, eng yaqin insonlar, volidai muhtaramalari, hurmatli onajonlari uchun ham misli ko'rilmagan shodiyona va hozirgina hurmatli hamkasbim tilga olib o'tganlardek Dildora xonim va Gulorom xonimni bugungi oqshom bilan farzand baxtini ko'rish nasib etgan oqshom bilan chin qalbdan samimiy muborakbod etishni nasib istagan bo'lardik. Ularga nasib etayotgan baxtning ko'lami, salobati, darajasi haqida gapirishimiz mutlaqo ortiqcha bo'lsa kerak va ular uchun atalgan eng yorug' tilaklarni yana qo'shiqlar orqali izhor etishda davom etamiz. Albatta, biz oqshom boshida aytdik, bugun haqiqiy yulduzlar yog'dusi bo'ladi. Estradamizning eng yorqin va siz eng sevgan san'atkorlari bugun mana shu badiiy sahnamizda fayzli oqshomimizga o'z hissalarini qo'shishadi. Hurmatli mehmonlar, barchangiz uzoq kutgan guldiroz qarsaklaringiz sadosi ostida dardli nolalar qirolichasi Ozoda xonim Nur Saidova sahnada kuylaydilar. Marhamat. Ofarin, tasanno, bravo. Yurtimizning mahoratli sozandalari bilan davramizga tashrif buyurgan ijodkor butun boshli avtomobil sanoati qila olmagan ishni uddalab Jigulini hayotga qaytargan xonanda Ozoda xonim Nur Saidovaga guldiroz qarsaklar sadosi ostida o'z minnatdorchiligimizni izhor etamiz. Hurmatli mehmonjonlarimiz, charchab qolmadingizmi? Hali raqsga tushishga kuchingiz bormi? Hozir bu savolimni bejiz bermaganimni aytaman, chunki navbatdagi yulduzli mehmonimizni hozir sahnamizga taklif etsak, baqir chaqir qilib mana shu tans plashatkani sindirib qo'ymasangiz bo'ldi. Albatta, kechamizning eng yoqimli musiqiy sovg'alardan birini sizga tuhfa etish arafasidamiz. Zero siz aziz mehmonlarimizni va birinchi navbatda kelin va kuyovlarimizni qutlash ishtiyoqida davramizga O'zbekistonda xizmat ko'rsatgan artist, latofatli va maftunkor Rayhon tashrif buyurmoqdalar. Olqishlaringiz sadosi ostida davramizga taklif etamiz. Alohida tashakkur so'zlarini esa badiiy maydonda tinmasdan ko'rinish berayotgan mehmonlarimiz tomon yo'llamoqchimiz. Aynan sizning sa'y-harakatlaringiz bilan bugungi oqshom alohida fayzli ko'rinish olmoqda. Buning uchun tashakkurimizni qabul qilasiz. Alohida tashakkur kelin kuyovimizga Asilbek Sharofatxon. Sizni sharofatingiz ila, go'zal baxtingiz, yuzingizdagi tabassum ila bugun barcha mehmonlarimiz baxtli, yuzlarda quvonch, qalblarda baxt. Sizni esa bugungi baxtli kuningiz bilan chin qalbimizdan tabriklaymiz. Shunday chiroyli, shunday baxtli oila bo'lingki, samoda farishtalar sizni go'zal oilangizga, baxtli oilangiz haqqiga har kuni duo qilishsin. Yerda esa har bir ko'rgan inson sizni oilangizga havas qilib, ey Allohim, menga ham shunaqangi chiroyli baxt, shunaqangi chiroyli oila ato etgin desin. Bu oilangiz farzandlaru, nevaralaru, evaralarga limolim bo'lsin. Xonadoningizda faqatgina baxt, go'zal kunlar, chiroyli to'ylar bo'lsin. Yaqin kelajakda o'zingiz kabi fayzli, farishtali, dinu diyonatda mustahkam, odob axloqi benazir farzandlarni voyaga yetkazishingizni. Bugundan muqaddimasiga ilk satrlarni yoza boshlaganingiz muhabbat afsonasi tillarda doston bo'lishiga chin qalbdan tilakdoshmiz va mana shu tilaklar og'ushida biz bugungi oqshomning mehmon san'atkorlari ro'yxati hali nihoyasiga yetmaganini va bu hali hammasi emasligini sizga yetkazmoqchimiz. Estradamizning eng yorqin ijodkorlari bir necha fursatlardan so'ng davramizda ko'rinishni va'da qilishmoqda. Ayni chog'da esa mezbon san'atkorlarimizga yuzlanish arafasidamiz. Milliy va zamonaviy, mahalliy va xorijiy estradaning
eng ommabop namunalari shohona ansamblidan tortiq etiladi. Oqshomingiz xayrli, to'ylar muborak bo'lsin. Shohona kuylaydi, marhamat. Sog'inilgan taronalar orqali mehmonlarimizga chinakamiga nostalgiya onlarini taqdim eta olgan shohona vokal cholg'u ansambli ijodkorlarga o'z minnatdorchiligimizni izhor etish asnosida biroz bo'lsa-da nafas rostlab olishga ulgurgan mehmonlarimizni yana badiiy maydonga chorlash imkoniyatiga egamiz. Zero biroz avval va'da qilganimiz musiqiy sovg'alarni sizga tortiq etishga tayyormiz. Albatta, bilasizmi, hurmatli hamkasbim, hozir tashrif buyurgan yulduzli mehmonimizni agar e'lon qilsak, men sizga bir narsani ayta olaman. Kuyovimizning o'rtoqlari baqir chaqir qilib tans plashatkamizni bo'sh qoldirishmaydi. Albatta, bu ijodkorni to'y marosimlarida ko'rishga aslida odatlanmaganmiz, ammo bugungi oqshomning maxsus mehmoni sifatida kechamiz ishtirokchilarini xushnud etishlarga ishonchimiz komil. E'tiboringiz markazda o'zbek rep san'atining yorqin ijodkori, shohruh reper Guldiroz Qarsaklar sadosi ostida, marhamat. Haqiqatan ham hozir tomosha qilib ko'ryapmiz, yoshlar chiqib o'ynashyapti, ammo qolganlar yoshlikni eslab nostalgiyaga sho'ng'ib ketishdi. Shunday emasmi? Ana endi haqiqiy nostalgiyani hozir mezbon san'atkorlarimiz yana davom ettirishadi. Keling, badiiy sahnamizga kechamizning mezbon san'atkorlarini, shohona guruhini taklif etsak va barchangizni davramiz markaziga go'zal raqslarga taklif etamiz. Oqshom muborak bo'lsin. Stol atrofidan uzoqlashishning ayni vaqti. Siz uchun shohona ansambli kuylaydi, marhamat. Ofarin, tasanno, bravo. Maza qilib mirqib raqsga tushayotgan mehmonlarimizni to'xtatish niyatida emasdik, ammo yuzaga kelgan tanaffus sizga atalgan yana bir yoqimli sovg'a bilan bevosita bog'liq. Shunday ekan, mehmonlarimizga biroz bo'lsa-da tin olishlari, nafas rostlab olishlari uchun imkoniyat yaratgan holda bugungi oqshomning unutilmas voqealar, yorqin taassurotlar hamrohligida o'tayotganiga alohida urg'u bermoqchimiz. Ammo kunning birinchi qismida ham juda ko'plab e'tiborga molik voqealar ro'y berdiki, hozir mehmonlarimizni mana shu daqiqalarga, kunduzgi voqealarga sayohat uyushtirishga taklif etish arafasidamiz. Va biz restoran xodimlaridan barcha chiroqlarni o'chirishni iltimos qilamiz. O'z o'rningizni egallab oling, diqqatingizni ekrandan uzmang. Marhamat. Donishmandlar aytadilar, muhabbatsiz oila ildizsiz daraxt kabidir. Biz hurmatli kelin va kuyovlarimizga, Aslbek va Sharofatxonlarga ko'p yillar davomida tomirlari chin ma'nodagi ishqdan, afsonaviy muhabbatdan quvvat oluvchi baxt daraxtini birgalikda parvarishlashlarga va ushbu daraxtning farzand atalmish shirindan shakar mevalarini birgalikda voyaga yetkazishlarga chin qalbdan tilakdoshmiz. Bir biringizni asrang, avaylang, hayotning turfa so'qmoqlarida turmush o'rtog'ingizga suyanchiq bo'lishdek oliy baxt sizlarga nasib etishiga chin qalbdan tilakdoshmiz. Asalbek Sharofatxon, bugun siz sabab shuncha insonlar baxtli kunda yig'ilishdi. Siz bilan birgalikda baxtingizga biz ham sherik bo'layapmiz va chin qalbimizdan sizlarga haqiqiy baxt tilamoqchimiz. Baxtingizni asrang, avaylang. Bugundan e'tiboran siz baxt deya atalmoq muqaddas qadrga qadam qo'ydingiz. Qadamingiz qutlug' kelsin. Bir-biringizni asrang, avaylang. Siz bugundan e'tiboran bir-biringiz uchun yaqin insonsiz, juft halolsiz, sirdosh va eng yaqin do'stsiz va hech qachon orangizdagi hurmat yo'qolmasin. Hurmatingizni saqlang. Ota-onangizga shirin so'z, shirin zabon bo'ling va ular orzu qilgandek farzand bo'ling, ilohim. Sitora, bilasizmi, davraga razm solib shunga amin bo'lish mumkinki, kechamizda kelin va kuyovlarimizning eng yaqin, eng qadrdon mehmonlari qolishdi. Eng yaqinlarga odatda eng yaxshi sovg'alar tuhfa etiladi. Xususan mezbon san'atkorlarimiz, shohona vokal cholg'u ansambli ijodkorlari ham o'zlarining eng sara qo'shiqlarini, eng quvnoq kompozitsiyalarini aynan hozirgi daqiqalar uchun, eng yaqinlar uchun asrab qo'yishgan. Befarq qaramaysiz degan umidimiz bor. Kuch-quvvatingizning bor qismini raqs maydonida qoldirishning ayni fursati. Siz uchun yana bir bora shohona ansambli kuylaydi. To'ylar muborak bo'lsin.